Uyingda sushi yeganmisan? Sen gapni eshit, mana Botirelloni bo'yni chiqib ketdi. Endi buni operatsiya qilamiz. O o o o o o. Davom etamiz, davom etamiz, davom etamiz. Давай, давай. Davom etamiz. Chalg'ishlarsiz. Bo'ldi, bu bloklarni almashtiramiz endi. O'yna po'yna hammasini. Astag'firullah, astag'firullah. Yo'q, Eh, boraman uyingni, yo'q, boraman uyingni. Men ko'rasan, kaltaga. Men uyim qurib bo'ldi. Yo'q, sen kattaroq uy qurishing kerak edi. Men bilan birga bir luq chiqib bu qildim. Ichini ham bezatdim. Ko'rmas davom etib. Ko'rmayapman. Yo'q. Ko'ryapsan. Endi bu yerga bitta Ina yerga. Shu orasi qolib ketyapti. Nima tashlanib ketyapti? Bo'ldi. Shinamgina uy. Siqilib yotasan. Siqilib, tiqilib yotmaymiz. Na, tiqilib, tiqilib. Siqilib, tiqilib, tiqilib, siqilib. Bo'ldi, men uyim qurib bo'ldim. Shinamgina uy. Shinamgina birga tiqishsa bo'ladi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Obunachilar mana shuni kommentariyada o'ndan nechigadir baholab ketinglar. O'ndan minus cheksiz. Ey, Nal cheksizdan o'ndan nol. Endi biz bu qishloqda yopib chiqishimiz Yopib chiqmay, a, da, yo, yopib chiqma, anaqa qilganidan ko'ra, qara. Men qara, o'zbek, o'zbek. Ha. O'zbek taysi menga qara. Men mana shu yerda mana, to'xta, mana, bo'ldi, menga qarayapsan, как раз ko'ryapsan. Qara. O'zbek taysi bunday qilasan. Sen ana hovuz qurasan. Hovuz qara qayerdanligini. Ho, mana hovuz bor, ko'rdingmi? Ha. Ho, mana. Qani? Ha, mana, ho, mana narsa tashlayapman, narsa tashlayapman. Ha. Mana shu tarafda ko'rdingmi? Ha, bo'ldi. O'sha qavor. Ha? O'shani zo'r qil. Ne kallangni Mayli. Buni qilmayman, men boshqa qilaman. Mayli, o'zingdan qilasanmi? Ha, boshqa joyga. O'zingdan qilsang qiyin bo'ladi. O'zimdan-ku. O'zing bilasan. Mana shu yerga qilsam, qishloqlar bemalol cho'mila oladi. Oh, bilmagan ekanmiz. Moshina o'tayotganda birdan nimadir to'sib qoladi, keyin moshina suvga qarab ketadi, suv teshilib ketadi. Amin. Kelyapti. Bo'ldi. Senga hech qanday sovg'a yo'q. Nega? Chunki sen qiz bolasan. Sen o'g'il. Aldayapti, ishonmanglar. O'g'il bola sen ishon. O'zim o'g'il bola-ku. O'zing qiz bolasan. O'g'il bola kerak. Ishonmanglar, qiz bola. Qanaqa o'g'il bolaman? Ishonmasanglar yuzim ko'rsataman hozir. Kerak emas. Mr. Justin bilan. O'z yuzim ko'rsataman. Samolyot uchyapti. Bu ana basseynimiz. Endi bitta tozalasak, ya 3 qavatli qursak, keyin basseyn zo'r bo'ladi. Bu nima qilyapman deb o'ylashlaring mumkin. Xato bo'lib qolgan deb Botirjonga o'xshab. Tug'ilishi xato deb. Ye. Baqlajon o'rtancha. Kuchga to'lgan Botirjon yo'lda tushdi, ebli yo'lga tushdi. Yo'lda qizlar ko'rib qolib jinni. O'zimizga bitta kanal, videoni to'xtatib turdi. Mana bu o'tlar tozalab bo'ldim. Tozalashga o'tlar Bila endigina ketdi. 10 minut oddiygina qilsang ham o'tlar tozalanadi-ku. Juda zo'r bo'ldi. Iqbal. Agar Craftsman 3 ga kirsang, reklamani iti bo'ladi. Reklama tugagandan reklama beradi o'zi. Har 5 minutda. 5 soniyada. Meshak keldi, meshak. Basseynimiz bu chuqur bo'ladi. Odamlar cho'kib ketishi mumkin. Bizga farqi yo'q. Oho, nimadan qo'ryapsan basseyn? Basseyn bu, zo'r basseyn. Hozir men suv topib olishim kerak. Mana suv. Suvni o'rniga boshqa narsa qo'ysam bo'lmaydimi? Faqat sal sutga o'xshaydi, oq. Yo'q! Hamma joy suvga to'ldirib tashlaymiz. Voy bala. Maza qilib cho'miladi keyin. Qilgan bilib qolganmen. Nima uncha qo'lim qiyshiq? Qiyshiqsan o'ziga. Qo'yapsan. Shuni bunday qo'yib. Xullas, men bilmam. Mana qilish yodimdan chiqibdi, esimdan. Esingdanmi, yodingdanmi? Ikkalasidan ham chiqibdi. Sen hali chiqarasanmi? Mana aytdim-ku, mana shu yomon bo'lsam ishonmaysizlar. Qanaqa chiqdi? Yodimdan chiqibdi deyapti. Shu chiqaryapsan-ku. O, ishlamayapti. Botirjonni ish faoliyati tugadi. Endi u gadaylik qiladi. To'g'rimi, Botirjon? Noto'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Men bor-ku, o'z lift qo'yaman. Bilan lift debman. Plita qani? Qani? Topdim. Topilganski. Bu hayotda hamma narsa topiladi, lekin men topilmayman. Terörin. Hey, mana shu qo'yib. Baliq, baliq. Buni endi bitta kafecha qilib olsam ham bo'lar ekan. Kafe qil. Mana yerga bitta ish stolni qo'yaman. Da, yomon bo'laman o'zim. Men ideyalar yomon keladi o'zim. Men yaxshi bo'laman, uncha yaxshi bo'laman. Ayniqsa istagimda chiqqan. Hech narsa qilolmaydi. Chichib o'tiradi faqat. Faqat so'kinmayman, umuman so'kinmayman. Aldayapti, ishonmanglar. So'kinishim yomonni qilib yuboradi. Men qanaqa so'kinmayman men? So'kinadi. Qanaqa so'k? Men basseyn tayyor bo'ldi. Faqat bunga balon kerak bo'ladi, balon. Ballonda winner is Rodri. Qo'rqyapsan. Yonmay. Uyga oltin to'pni menimcha. Men olaman. Uyga oltin to'pni birinchi mayda ko'ruvdim-da. Birinchi o'rinda Lamin Yamal turibdi. Ha. Ey, undan oldin ham ko'ruvdim-da. Nimadir burada ko'rsam birinchi o'rin Harry Kane ekan. Harry Kane nima qilib birinchi o'ringa chiqadi? Nima bu to'lmayapti, asabga tegyapti. To'lmaydi bu. Tepasidan qo'yishing kerak sen. Tepadan qo'yishing kerak inson. Hamma joyga suv tarqab ketdi. Blok qo'yishing kerak mana bunaqa. Yordam berib. Bo'ldi, tugadi. Mana men toshirib yubormadim. O'q debdi mana shu bola. Bu yoqqa yana zina qo'y chiqishga ukam. Bilaman. Man yerdan qo'yay, mana, man yerdan. O'zbek, mana, g'isht qo'ydim, ey. Ha, bu. Mana shu yerdan buzib qo'y. Oğlum o'sha narsam topdi. Sinadi. Ay, ana zina qayerda edi? Mana. Zina bor. Topdim. Man topdim kerakli narsa. Uchtali qilamiz. Bo'ladi. Ay, tushirdim. Teng qilishim kerak edi faqat. Oshib ketdim-ku. Qanday ko'glik ishlarni qilyapsan? Yo-mayo, mana qayerda mana bolam. Zo'r ish qilyapman men. Ishonmanglar, bu haromga yomon ish qilar. O ana, o ana zo'r. Mana basseynda yetti bo'ldi. Kuchugi bo'ldi. Faqat mana bu. Odamlar keladi, buyurtma beradi. Dinna. Ya basseynga cho'milish uchun kassa ham qilish kerak. Kassada bitta brat turadi. O'sha bratni kassasini men qilyapman ukam, bu yoqqa. Qani? Bu kafe-ku. Voy dal. Mana energiya kassa. Voh, qo'limdan muncha qiyshiq. Qiyshiqligim uchun. Man o'zi meni ham qo'lim qiyshiq bo'ldi, obunachilar ko'rdi. Nima dedi? Eshitaymi? Eshitilaymi? Obunachilar nima dedi? Obunachilar ko'rdi nima? Qo'li Nima? qiyshayib ketdi. Mani ham bitta bunday bilmadim. Man o'zi meni ham qo'lim qiyshiq bo'ldi, obunachilar ko'rdi. Here I come. Oh, here I come. Obunachilar ko'rdi. Nima yetishmayapti bu yerga? Bu yer tom yetishmayapti. Mana. Shunda keladi, brat, bitta bilet berib yuboring deydi. Keyin brat din. O'ylab qarasam bular emas ekan. Qarada hozir biror narsa qilsang anag'ing ketadi, ishon. Qayog'i? Nima qilsam nima ketadi? Ko'rdilaringmi sizlar mana shular? Ha? Qarada ana narsa damlama ichilgandan keyin narsa chiqadi-ku. O'sha narsa chiqyapti hozir oldimdan. Lekin men damlama ichmaganman. Endi ichdim. Meni buni ham edit qo'y. Oh be. O'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi, ko'ryapsizmi? Kimdir telefon qilmoqchi edi, yo'q bo'lib ketdi. Sen badbasharingni ko'rib yo'q bo'lib ketdi. Uni qotirib qo'yaman, bunaqa ishlar davlat. Qottirib qildirib qo'yadi. Kasr. Kasr. Kasr bu o'zimizni legenda qishloq bo'ldi. Ikkinchi qism tugatdim, ikkinchi qismga o'taman. Hammaga xayr.